alaykum YouTube kanali obunachilari. Mana yangi universal dükülerimizden kelgan bular bilan tanıştırıp o'taman. Motorlari, summalari bilan tanıştırıp o'tamiz. Mana motorlari ko'rishlaringiz mumkin. Motorimiz 5.5 ot kuchli. To'g'risi gap juda baquvvat motori, yangi drabilkamiz. Mana bu yerda o'xir bo'ladi, o't solinadi. Mana dükümüzde o'zi pechetlarigacha bor. Xo'p, mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu yerda o't don solinadi. Mana bu yerda donimiz va pastdan chiqadi. Yonidagi o'xiridan o't solinadi. O't solinsa tepadan chiqadi o'timiz, donimiz pastdan chiqadi. Juda oddiy, sodda. Oldingi drabilkamiz bilan pasti farqi yo'q. Farqi buni motorida bo'ladi. Motori buniki nargisidan ham baquvvat. Mana garantiya qog'ozlarigacha bor, ko'rishlaringiz mumkin. Garantiya qog'ozlari ham bor. Setkalarigacha bo'ladi. Faqat bunda setka 3 dona bo'ladi. Mana bu ichida qo'shimcha setkasi bitta donlik qo'yib qo'yilgan bo'ladi. Tig'larigacha ko'rishlaringiz mumkin. Tishlari oldingi dukumizdikidan ham baquvvat. Bu juda baquvvat drabilka bo'ladi. Uncha-muncha don, xashak, uncha-muncha qattiq o'tlarni ham maydalab tashlaveradi. Narxi 100.000, 150.000 so'm ozgina qimmat bo'ladi, xolos. Shunisida farqi bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Bemalol murojaat qilaverasizlar, kelishtirib dastavkalarigacha bor. Dastavkasini kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Murojaat qilaverasizlar, mana oldingi reklama qilgan dukum universal. Buni faqat plus tarafi, bunda 4 ta setka bo'ladi, keyin ichida mana bunaqangi qo'shimchalarigacha bo'ladi. Buni plus tarafi shu. Mana setkalarini ham, tig'larini ham ko'rishlaringiz mumkin. Tig'lari, buni motori 5 kilovatli. Oq motordan. Yonida o'xirlari bo'ladi buni ham qo'shimcha. Bu yerdan o't solinadi, orqa tarafidan don solinadi. Bemalol maydalanaveradi, setkalarini qo'yib ishlatilaveradi. Murojaat qilaverasizlar. Video tagida nomerlarimizni qoldiramiz.